Qarang, ashal bo'lib katta bo'lyaptilar. Jonim. 3 yil deganda. Вот смотри, adasi, biza eshittirmaymiz, uni yuragi lipillab uryapti. Yaxshi, sog'lom, chiroyli o'zinglarga o'xshagan. Mana, видишь, вот он lipillayapti. Tabriklaymiz. Shahnoza Fayz Eko klinikasiga bir tanishim orqali keldim. Лечение yozib berdilar 6 oyga. Mana bo'ldi. Shahnoza Fayzullayevnaga, Milan Dmitriyevnaga o'zimga katta rahmatimni aytaman. Dunyo turguncha tursinlar, men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Bu soniyalarni 3 yil kutgan qizim. Bittada bizga shiqitib результат berdi. Mehr bersangiz bo'ldi ekan. Hech qanaqa серьезный ishlar qilinmadi. O'zi bo'lgan, bizani homilamiz, o'g'ilmi qizmi hozir bilamiz. Вот 3 года бесплодия, и после лечения наступила беременность. Shahnoza Fayz Eko klinikasiga bir tanishim orqali keldim. Лечение yozib berdilar 6 oyga. Mana bo'ldi. Мальчик, девочка, не знаю, может быть, двойняшка. Сейчас посмотрим, да, Мишка? Mana layamiz, qarang. Ashal bo'lib katta bo'lyaptilar. Tabriklaymiz. Shahnoza Fayzullayevnaga, Milan Dmitriyevnaga o'zimga katta rahmatimni aytaman. Dunyo turguncha tursinlar, men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Мама любит сына, мама любит дочь. Мама любит сына, мама любит дочь. Mini, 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 world, mini, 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 world, mini. Bu soniyalarni 3 yil kutgan qizim. Bittada bizga shiqitib результат berdi. Mehr bersangiz bo'ldi ekan. Hech qanaqa серьезный ishlar qilinmadi. O'zi bo'lgan, bizani homilamiz, o'g'ilmi qizmi hozir bilamiz. Вот 3 года бесплодия, и после лечения наступила беременность. Shahnoza Fayz Eko klinikasiga bir tanishim orqali keldim. Лечение yozib berdilar 6 oyga. Mana bo'ldi. Мальчик, девочка, не знаю, может быть, двойняшка. Сейчас посмотрим, да, Мишка? Mana layamiz, qarang. Ashal bo'lib katta bo'lyaptilar. Tabriklaymiz. Shahnoza Fayzullayevnaga, Milan Dmitriyevnaga o'zimga katta rahmatimni aytaman. Dunyo turguncha tursinlar, men ularni juda ham yaxshi ko'raman.